Maryam, sog'inaman man sani haliyam. Kelishdik, ertaga sizga kelin ko'ylak ko'rgan bo'lamiz. Ha, xo'p, mayli. Charchamang, yaxshi qoling. Xayr. Bu bechoraga hammasini aytdingmi? Aytganim yo'q hali. Ayt, qachondir bilsa xafa bo'ladi. Ko'zimni qo'yivar, bir gap bo'lar. O'zing bilasan, bilish kerak baribir. Yaxshimisizlar, baxtli bo'linglar. Qarab bu yoqqa. Aytdingmi? Yo'q, vaqt topib aytaman endi, ma'qul. Ayt, hammasini bilish kerak. Qizda nima ayb? Bilsa man tashlab ketadi erkin. Tashlab ketmaydi, qanaqa erkaksan, bilish kerak-ku. O'zim aytaman. To'yimiz zo'r o'tdi hammasi. Ha, zo'r bo'ldi. Sizga bitta gap aytishim kerak. Qanaqa gap? Bu gapni aytmasam, baribir bu haqiqat erta mendan baribir fosh bo'ladi. Mani qo'rqitmang, qanaqa gap? Mani oyog'im terlaydi. Juda yomon hidlanadi u. Ha, nima ekan debman a? Xavotir olmang, buni yechimi bor. Mana Ekodrive juda ham sifatli va tez ta'sir qiladi. Nimaga sizni oldinroq uchratmaganman? Hozir. Alo. Aytdingmi? Ha, aytdim, yoqmayapsan ishing bu. Bu aytdingmi, aytdingmi deb beradi. Spreydan sepasiz, xijolatsiz yurasiz. Alvido, sassiq davrim.